Tayyormisan? Mhm. Bu nima? Bu odamni chizishganmi? Qachon bo'ladi? O'zingga kel. Semixni ko'rgani kelgandim. Semix shu yerdami? Semih uchun ketdi. Semih hammomda. Uyga taklif qilamizmi? Uyga kir, tashqarida kutma. Xo'p, mayli. Qani kel. Men boshqa shahardan keldim. Semih, ha. Meni qutqarmasang bo'lmaydi, Semih. Nima bo'ldi, oshna? Yana pastda janjal qilishyaptimi? Nima gap? Semih, men xato qilib qo'ydim. Men ham tanishtiruv sayti ochishga qaror qildim. Xo'sh. Ana shu bo'yicha ba'zi tadqiqotlar olib bordim. Xo'sh. Men ana shu tadqiqotlar natijasida ba'zi saytlarda ham sahifa ochdim. Tushunarli. Ana o'sha saytda bir qiz bilan tanishdim. Tushundingmi? Barakalla, oshna, xo'sh. Qiz keldi hozir pastda. Nima? Qiz pastdami? Lekin kichkinagina muammo bor. Uni senga aytmasam bo'lmaydi. Xo'sh, xo'sh, gapir. Gap.